Mana bu masala Senatda ham ko'tarildi, ombudsmanning BMTdagi hisobotida ham qayd etildi, tergov jarayonidagi qiynoqlar masalasi. Hali ham tergovlarda tan olish kerak, qiynoqlar davom etyapti. Xo'sh, qachon bu masalaga chek qo'yiladi? Ilozaga ko'rvoz, bu jarayon qanaqa ketayotganini, bu qiynoqlar masalasiga, aynan tergov jarayonida yo'l qo'yilayotgan mana shunaqa qiynoqlarga muhtaram prezidentimiz ham juda katta ahamiyat beryaptilar. Bu narsaga yo'l qo'ymaslik bo'yicha nafaqat talab mana o'tgan yilini olgan bo'lsa, shu konstitutsiyaning 27 yilligiga bag'ishlangan tantanali yig'ilishda ham aytib o'tdilar. Aynan hozir mana yuqoridagi anjumonda ham bu to'g'risida gapirildi. To'rtta tergov harakatlari aynan video tasvirga olinishi majburiy. Majburiy qilinishining sababi shu dalillarni yo'q qilmaslik, himoyachiligiga yo'l ochib berish, qiynoqlarga yo'l qo'ymasdan, ya'ni ayblanuvchi gumonlanuvchilarni ham o'zini fikrini to'g'ridan to'g'ri shu advokat orqali yoki boshqa orqali bildirish. Endi mana hozir xudo xolisi 2020 yildan aynan ushlash jarayoni, gumonlanuvchini ushlash jarayoni ham majburiy tarzda video tasvirga olinadi. Undan tashqari uni huquqlari tushuntirilishi, agarda himoyachisidan voz kechagan bo'lsa, aynan himoyachisidan voz kechagan, bu ham majburiy qilib qo'yiladi. Savol tug'ilishi mumkin, nimaga, nima farqi bor? Buni juda katta farqi bor, ya'ni tergovchi majburlab o'tganligi. Tushunasizmi? Biz shunaqa holatlar praktikada uchraganki, ya'ni rasmiylashtirilib qo'yilgan formalni, to'g'ri xohlamadi, himoyachisidan voz kechdi. Aslida vaholanki bu jarayon bo'lmagan bo'ladi. Doniyor aka, ko'pchilik holatda chet elga ishlash uchun chiqib ketayotgan fuqarolarning juda ko'p muammolar yuzaga keladi. Aytingchi, qanday qilib xorijga ishlashga tayyor bo'lmagan fuqarolarni xorijga chiqib ketishini oldini olishni adolatli tizimini yaratish mumkin? Endi bu yo'nalishda Mehnat vazirligi va boshqa ichki ishlar idoralari bo'ladimi, huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idora bo'ladimi, juda katta ishlar qilinyapti. Men sizga bitta misolni keltirib berishim mumkin. Ya'ni bizda aksariyat ish qidirib ketayotgan migrantlar bu Rossiyaga ketadi. Men hozir Mehnat vazirligi boshqa idoralardan birli Rossiyani DUK deymiz, davlat unitar korxonasi shu xizmat ko'rsatgan, uning mnogoprofilni xizmat ko'rsatgan korxonasi bor. Aynan shu korxonasini O'zbekistonda ochish. Ya'ni bizani migrantlar shu Rossiya Federatsiyasiga borgandan keyin ularning o'zini talablari bor. Shu mnogoprofilni markazlarini, ya'ni rus tilini bilish, tarixidan kerakli bir qismini bilish, qonunchiligini bilish va uni sog'liq salomatligi bilan bog'liq bo'lgan tekshiruvlar, ya'ni Minzdravdan o'tadi ularni. Ana shu markazlarni aynan O'zbekistonda ochish. Ya'ni uni u yerga borgandan keyin bu muammolarga duch kelmasin. Aynan shu yerda oldinasiga shu qanaqa tilni bilarmikan, qonunni. Agar shu narsalarni bilmasa, shularni o'qitib, ya'ni shu hali qo'pol. Demak, bu yerdagi o'sha tekshiruvlar u yoqda ham amal qiladimi keyin? Ana aynan shu masala bo'yicha biz hozir Rossiya Federatsiyasidan biz aynan shu Mehnat vazirligi va bosh vazirimizani migratsiya masalalari bo'yicha maslahatchisi bor. Ana shu kishi bilan birga aynan shu masala bo'yicha ishlanyapti. Aynan Rossiyadan hozir mutaxassislar kelish kerak, shu yerda filialini ochib, ana bu yerda berilgan xulosalar u yerda o'tish boshlaydi. Rahmat. Mana Doniyor aka, ichki ishlar tizimida katta o'zgarishlar, tozalashlar qilinyapti-da, ayrim xodimlar yaqinda ham lavozim almashishlari kuzatildi. Aytingchi, nimaga jamoatchilikka aynan mana shu demak o'zgarishlar ochiqlanmaydi? Kimdir tergovda ishi deydi, boshqa deydi, bu haqda nimaga jamoatchilikka ma'lumot berilmaydi? Endi bilasiz, bu jinoyat protsessual kodeksida ham bor, tergovni o'zini siri bor. Tergov jarayonida shu qanaqadir bir dalillarni yo'q bo'lishini yoki boshqa bir qanaqadir holatda tergov siri qilib ushlab turiladi. Sudni yakuniy hukmi bo'yicha aynan kim nima uchun javobgar bo'ldi, kim nima uchun lavozimdan ketdi, menimcha xudo xolisi bilib olinadi. To'g'ri, berib turish mumkin. Endi bu savol menga emas, ilozaga. Sababi bu jinoyat ishini prokuratura idoralari tergov qilmoqda, men ular uchun javob berolmayman. Ularning jinoyat ishi bo'yicha
qo'zg'atilgan moddasi boshqasi bo'yicha. Rossiya Federatsiyasidagi qamoqxonalardagi vatandoshlarimizni jazoni vatanda o'tash uchun nima xalaqit beryapti? Arzimas sabablar bilan yosh yigitlarimiz ham hayoti o'sha yoqdagi qamoqxonalarda o'tyapti. Ularni o'zimizni vatanga olib kelish uchun nima qilinyapti va bu borada aniq raqamlar aytsangiz? Bu masala bo'yicha men sizga raqamlarni ayta olmayman, sababi Rossiya bilan jazo o'tish masalasi, aynan yurtimizda shu Rossiyada sodir etilgan jinoyat uchun bu yerda jazoni davom ettirish uchun kelishuvimiz hali ishlov jarayonida. Men bilishim qanchalik bilishim bo'yicha bu bo'yicha hali kelishuvimiz yo'q. Bizda hozir O'zbekiston, Ozarbayjon, Ukraina va yana jami bo'lib 7 davlat bilan shartnomasi bor. Lekin Rossiya bilan bizda shartnoma yo'q, shuning uchun bu raqamlarni men sizga aytolmayman. Rahmat katta, sog' bo'ling. Rahmat.